Hayratta Biliyorum. mı? Aka qo'lim ko'ksimda doğrusu da. Tortuvalganimizda kam bor edi. Ha, tortib olgansiz da, eng qizi tortib olgansiz. Bu yerda obunachilar dokumentlarni gap ketyapti. Yolg'on nima yo'q bu yerda. Yo, bularda. Ko'lenchi, ko'lenchi. Endi buni obunachilar shunchaki sir. Shunchaki sirlar ochilyapti. Qo'yda sir yo'q. Yo, endi hammani o'ziga yarashtiri bor. 56 million 270 ming. 700 ga ko'paytirilgan. 76 ming obunachilarimiz 56 million 2 solib berishganlariga ham hamma nimasiga qarashlariga ham qo'yib qoldim. Arzon yemlar bo'q shunchalik foyda qilishyapti. Endi aka uchalasini bitta gapirib qo'ying. Nomerni aytib qo'yingchi. Nomerimiz 90 lik. Hop. 854. 99 02. Ishlaveradi. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugün biz Farg'ona viloyati 3ko'pik tumani Puchoy mahallasidamiz. Bilasizlar, Puchoy mahallasida ham novoslar sotishadi, ham o'zlari yemlab boqishadi. Bugun dehqon akamizning uylaridan video sumka qilyapmiz. O'zlari anguslarni boqishgan. Endi bularni buqoboq sirlar qilib sizlarga chiqarib beramiz. Foydani 1.5 milliondan shunday hisoblab chiqarib berishdi. Men hayratda qoldim. Hali ko'pchilik novos boqqan foyda qilmayman deyiladi. Ko'p eshitaman. Foyda qilganlarni eshitaman. Shuning uchun sizlarga foydalarini olib tushuntirib o'tamiz. Kelishib qolsak, bu novoslar sotilar ekan. Akamiz uchastkaga harakat qilishyapti ekan. Bu novoslarda kelishib qolsak, sotaveramiz ekan. Aka, hormang endi. Salomat bo'ling. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Keling, tuzukmisiz? Akamiz mana o'zlari boqishgan. Mana shu novoslarda hozir bizga birinchi aka buqorni qanday boqqaningiz haqida gaplashaylik aka. Endi keyin bularni hozir bir soat bo'lib tortganingizga kilogrammi? Bular tortdik bularni. Aha. O'shalar nimalarni nech kilo chiqqanini hammasini sekin bir chekkadan so'rab ketaveramiz. Obunachilarimiz ikkita angus, bitta ola novosimiz sotiladi. Novos ko'rasizlar, oldilarini. Angus chiqdi. Aka, bu qayerdan olingan angus? Boshdan gaplashaylikchi. Bularni bozordan shu chorshanba bozordan olib kelganmiz. O'zimizni bolada olganmiz, shu bolada bo'ladi. Yo'q, bu suldaqchilardan Ozod akadan. Ha, ha. Olganmiz. Bitta sherigi bor edi, uni sotib yubordik uni. Uchtamidi bular? Uchta edi, bitta sherigini. Dilyordan olardik o'zimizni mahallada. Dilyordan, ha? Dilyordan, ha. Qanchadan olingan? Agar sir bo'lmasa, olingan ham, ochiq gaplashaveraylik. Bularni 17 da olganmiz. O'sha oktyabr oylarini yarimlarida olganmiz. 17 milliondan olingan ekan obunachilarimiz. Olinganda aka yemlanmagan holat olgansiz-da? Yemlangan yo'q edi, shu ikkitadan kuragi bor edi. Ha, ha. Voy. O'sha rasa baqlaydigan joyga kelgan. Mashalloh. Joyda olodik. Dahshatku aka. Rostdan mehri bilan boqib qo'yibsiz namozlarni. O'lchaganimiz yo'q lekin. Endi bular ko'proq bo'yiga emas-da? Bular yoniga. Endi bo'yini ol. Yeniga bular, ha, yeniga nimasiga ketiladi. Endi buni o'zimizda jaydarlar bo'lsa, endi bular bo'yiga deyurasiz. Bular bo'y pastroq bo'ladi, lekin yetib balad. Hozir menga obunachilarim tuxumni bir 20 ta qo'yib qo'ysam, kiloverad tepasiga. Ha, buni sizda choy ichsa ham bo'laveradi, buni sizda bemalol o'tirib. So'rib qolib tepasini qarang. Semirib qolgan bu. Xo'p, bitta olamiz bor, ha? Ha, bu o'zimizni. Jaydarmi bu? Jaydar. Bu urug' deb berdi menga egasi, o'zini novvasi ekan. Buni olganman buni. Buni aka bir oy bo'ldi olganimga rasa. Qanaqa ekan yebichlari? Yebichisi zo'r bu molni. O'zi rasa o'ng'alishga kelganda olgandim buni. Aha. Hozir yaxshi, zo'r yebichisi zo'r. Bilasizmi, urug' mol tez semiradi aka. Ha, bu zo'r semiradi. Gibrid mol tez semiradi. Bu praktikamda ko'p o'tdi-da. Ha, buni kallalarini ham bir ko'rsatingda, boshqacha kallalarini ham bir ko'tarmayapti kallasini. Qani ko'taringizmi? Akamiz suyumga chiqmaydi ishda, shuning uchun. Obunachilar faqat novoslar o'zini sizlarga ko'rsataman. Qani? Bo'ldi aka. Ha, bu ham hozir kam emasda bo'yi bunda. Ha, bu ham bo'ladigan. Bu buzov lekin. Ha. Bu rasa bo'ladigan bo'libdi lekin. Buni iyun oyida 2 yashar bo'ladi deb bergan menga. Ha, ha. Hozir shu 1.5 yoshdan ko'proq yosh. Ha, ha, ha. Lekin yebichisi yaxshi buni ham. Obunachilarimiz aka, bularni nima yeyishlariga qiziqyapman-da. Siz kunjara berasizmi yo atalay berasiz? Puchoyda kamdan kam kunjara beradi odam. Ha, kamdan kam. Kamdan kam.
Hamma etala beradi. Oqshoq etala pishirib beradi. Berda beradi keyin. Ha. Biz ham shu berda oqshoq etala bilan boqamiz. Kunjara rasa yetilib turganda birar oy bermasa agar. Oxirida? Oxirida. Lekin bermaydi bizning mahalladagilar. Qiyin kunjara berish. Chunki sizlarda arzon yem bilan semirtirish yo'lini topib olganda. Ha, bizda suv berib semirtiradiganlar ham bor. Bir xilgilar suv ham berib semirtiradi ekan. Endi biz unda qamiz olganda. Qanday duo ketganda bu mahallaga obunachilar novvosa zo'r semirab etdi. Men doim tan berganman. Umid aka, masalan, uchun bir oyda 1.5 million qoladi, deyapsiz-da bulardan. Boshda. Bu faktmi bu gap? Ha. Endi siz fakt. O'zingiz men uyda nima qolyapman? Obunachilarimiz. Haqiqatda dehqon, mutaxassis. Bular bitta sheriga boradi. Dilyorda oladim. Xo'p. Ay, dilyordan so'rasangiz aytadi. 23.5 ga sotdim. O'zi qancha olingandi? O'zi 17 million 800 ga oladim uni. O'sha novosmi syomka qilgan ekanman lekin. Ha, uni o'sha sizlardan ko'rib men olganman o'shani. Ha. Men olganman, dilyordan olganman. Rasa 2 oy baxtimda 23.5 ga sotdim o'shani. 17 yegan bo'lsangiz 23.5 ga bir oyda qancha yegan taxminan? 500 ming. Endi bular endi 600 ming hisoblab qo'yamiz. 600 ming hisoblaylik. 600 ming hisoblab. 1 million 200 ming. 1.5 million deng aka. 18.5 million bo'lsa 23. Siz yaxshi foyda qilgan ekansiz bo'lmasa. 1.5 mi 3? Javob oladimi? 1.5 milliondan tashlaydi bu mollar. Tashlaydi. Javob tashlaydi. 23 ga sotgansiz? 23.5 ga sotganman. Voy, obunachilarimiz. Yana novvoslarga go'shtlar oshgan to'g'ri kelib qolganmi ekan? Yo, mana yangi yildan 2 kun oldin pul zaril bo'lib qolib sotib yubordim. Ha. Yangi yilda 2 kun oldin olib ketdi, uyga kelib olib ketdi, shixvoz olib ketdi. U tonna bo'ladigan edi. U shunday boshqacharoq edi, go'dasi. Sorti boshqacharoqda uni. Bular semiradigan variant ekan, lekin go'shtga bular. Ha, bularni baqsa yana semiraveradi ekan. Umid aka, tortdim deyapsiz. Mana shuni necha kilo chiqdimi? Anguslarimiz. Mana o'si 1 soat bo'lib turganingizga. Ha, 1 soat bo'ldi tortdim. Mana o'si 600 kilo chiqdi. Toza. Ha, toza. 600. Rasa 600 kilo chiqdi. Bunisi 634 kilo chiqdi bunisi. Ha, buni bo'y bandroq. Ha. Nariga jaydarasi 445 kilo chiqdi. Mana bu 445 kilo. 445 kilo chiqdi. Aka, foizga urilasizmi? Kam keladi. Bitta qiziq kelikchi. Foizga. Bular aka 60% beradimi? Buni anguslar beradi 60 menimcha. Bu jaydarlar endi 50 bersa ham bular 60 berib qo'yadi bular. Ashlan, novvos qarang. To'g'ri uyda turgan, mana o'zini go'ylarini turibdi. Novvos haqiqiy sog'lom. Tag'o iltimos ko'ramiz akamizdan. Birontasini olib chiqish kerak chiqariga. Qani hisoblaying-chi aka? Menga kalkulyatorga qarating-chi. Ko'ramda. Jupiga hisoblang. 634 600. 1234. 1234 kilo bo'lsa. Xo'p. Foiziga 60. 1000. Ha, 740 kilo. Go'sht bo'lyapti kelasi. 740 kilo go'sht bo'lyapti aka. Endi hozir necha pul so'yapti bizda go'shtda? Endi bizda 75, 76 75 dan 78 gacha so'yilyapti. 76 hisoblang. Endi hozir o'rtachasini olaylik. O'rtachasini olaylik shuni. Keyin ko'paytiramiz. 70 6 ming. 56 million 200 70 ming. 700 ga ko'paytirilgan 76 ming obunachilarimiz 56 million 270. Endi buni bo'linchi 2 ga aka. Endi buni mana bo'ling. Bo'lamiz 2 ga bo'linchi. 2 ga. Novosda har biri 28 million 135 ming turibdi aka. 28 dan hisoblayapman. 28 milliondan obunachilarimiz novosda turibdi aka. 17 million olgansiz aka. 17 million olganman. Necha oy vaqtingiz? Buni chorshanba kuni 10-chi oktyabr edi olganimda. Rasa chorshanba kuni 10-chi oktyabr kuni olib kelganman. Ha? Ha, bugun nechi 12mi? Bugun 12. To'roy 2 kun bo'ldi. To'roy deylik, obunachilarimiz. To'roy 2 kun. Aka, endi qiziqda. Xolos aytasiz. To'roy boqqan bo'lsangiz, nech pul yeydi aka shu? Angus qozog'iga chap qo'ysa, obunachilarimiz eng zo'r joyga keldik. 2 tonna bug'doy olganman. Ha. 5 6 million edin. 6 million, ha. Ha, qopda sanaymiz hali. 600 kilo asirdi. Bo'ldi. Shu 1.5 tonna
Bug'doy yegan bo'lsa, aha. Aka xolis, hammasi xolis bo'lsa, xolis bo'yin qilaylik. Xolis, bir xolis misol qilaylik. Kuniga mana shu to'ralasi bitta pirisiydi, bir kunda. Bitta yedimi? Bitta yedim. To'rovga. Bitta yedi. Bir mahalligami? Yo'q, ikki mahalliga. İki mahalliga. Ha, pirisni ko'p bermaymiz, ko'proq atala beramiz-da. O'zimizni qo'l bola atala beramiz, kechki payt barda beramiz, bir mahal. Ha, bir mahal barda, bir mahal. Uni ko'ramiz hozir. Menga normal bilib olaylik, kulmasin nuqtasini. Endi men hisoblaganman buni, ko'p hisoblaganman, shu 500 bilan 600 ning o'rtasida yeydi. 500 ming 600 ming o'rtasida yeydi. Bittasi. Men aka rosa nima qilganman-da, bu anglisizlar hisoblaganda 750 minggacha hisoblaganmiz-da biz. Ha, 700 ming hisoblang. 700 ming ding bo'pti. Men endi pirsim bor edi, somon olmaganman bunga. Bo'pti, hammasi obunachilarim rozi bo'lsalar 700 ming hisoblaymiz aka. To'g'ri, 7 kara to'r 28 bo'ladimi? 3 million ding aka. Ha, 3 million ding. Ha, aka mana faqat qo'shilyapti aka. 20 bo'lsa? 17 dan olgansiz. Ha, 17 dan. 17 dan olgan bo'lsam 3 20 da turibdi. Har bittasi 20 so'm turibdi ekan. Aka, agar taroziga rostdan bir savolni topdigan bo'lsangiz, Angus boquvchilar haqiqiy pilosda ekan aka. Ha, yaxshi, bular zo'r ekan baqqan. Buni faqat kichkinasidan olib qo'ymash kerak ekan-da buni. Bitta maslahat, kichkinasidan olmash kerak ekan. Buni o'sha vaqt ketib qoladi. Ha, kattasidan olib. Yemni ayamay berish kerak ekan. Shu. Hozir men to'g'ri yuragimda chiqib joyga kelyapti. Vobshim zo'r tushuntirib qo'ydingiz aka. Aka, bu fakt bu narsa. Yuz turibmiz. Mashalloh, obunachilar. Kichkina buzuvchasidan olmay, jinday puldan qochmay, o'sha 15, 16 lik, ha? Ha, siz 17 lik olgansiz. 400 kela, 350 likdan tepasini olaverish kerak ekan bu mol. O'zi bo'yiga o'z qo'ygan bo'ladi, to'g'rimi? O'zidan o'shandan rosa kelgan bo'ladi ekan, o'shanda semirib ketar ekan ular. Obunachilarimiz, faqat men akamga tasanno deyman. Kaz topgan pullariga Alloh baraka bersin. Haqiqiy boq qo'yishibdi. Foydasini ham ana xolis hisobladik. Endi aka, bular sotiladi aka. Ha, bular sotamiz. Sotiladi, tarozi aniq obunachilarimiz. Tortlaring betdan ketgandan keyin tortadigan bo'lsalaring, osh chiqsa osh chiqadi, kam chiqmaydi. Chunki hozirgi holat shu bo'lsa, 2 kundan keyin olsa aka 1 kilo qo'shadi-da bu. To'g'rimi aka? Chunki yetib turadi-ku. Endi aka, bularni oxiriga o'tamiz. Mana obunachilarimiz. O'zimiz somon. Aka, atalami bu? Bardami? Bu berda bu. Berdani qolgani bu bugun suv quyib qo'ygan bunga. Ha, suv ekan. Ha. Suv quyib ustiga buni ikki kasadan kepak sep qo'ygan. Bir kepakdan sepinchi yishni ko'raychi aka. Mana ertalab bo'ldi aka. Birinchi nima beriladi bularga? Bularga ertalab turib o'zimizni kun tartibingizni qiziqdim aka. Oqshoq ataladan, o'zimizni oqshoq ataladan. Birlar ko'raylikmi oqshoq atalarni aka? Oqshoq atalar o'zimizni oqshoq atalar. Ay, yuring bitta ko'raylik aka, kamtarlik qilmang. Obunachilar sizlarga bomba bomba yangiliklar bo'lyapti. Oqshoq atalar oldin mana buni qozonda qilib turuvdik, mana buni katta sumalak qozonda. Aha. Endi buni qo'shnilar sumalakka oldi. Bo'ldi, mana o'zi aniq turibdi-ku, qo'lib qo'yibdi. Endi buni mana buni 100 litrlik. Ha. Atalada. Ko'lenchi, ko'lenchi. Endi buni obunachilar shunchaki sir. Shunchaki sirlar ochilyapti. Qayda sir yo'q. Yo, endi hammani o'ziga yarashtirib bor aka. Siz kam tahlil qilyapsiz aka. Hozir bilasizmi, nechta like oladi bu video? Yesa hamma o'rgatib qo'yaveradi buni. Mana aka, tarkibini aytingman. Bug'doy, bug'doy yormi, makka yormi ko'ryapti. Tarkibi hozir 1.5 mingdan beryapti mana makka. Ho'p. 1300 so'mligi ham bor buni. Shu makkani chiqarib kelasiz tegirmonda post nimasi bilan. Yo, drabilka bo'lsa o'zingiz chiqarib olasiz, ha? Drabilka bo'lsa o'zingiz chiqarib olasiz, xullas. Bunga ki oqshaqni qo'shasiz. Yo, bug'doyni o'ngib chiqaramiz-ku. Ha. Shuni yorma qizdirib kelganman 2 qopini. Aha. Masalan 5 qop chiqarsam, 2 qopini yorma qilib chiqarib kelamiz. Aha. O'sha yormadan qo'shamiz. 3 xil narsa makka, oqshaq. Keyin nima? Bug'doyni yormas. Hozir bu yerda kunjara sanamadik. Kunjara bormi yo'q? Kunjara yo'q. Kunjara. Kunjara yemagan. Kunjara yemagan. Lekin novosi vafut kelib to'lib qolganda aka, bunga degan. Bunga berish shart emas. Mol to'yib yesa buni makkalar ham zo'r narsa, molga semirtirgani. Aha. Makka buni bug'doylar doqa semirtiradigani yo'q.
Unda vitaminlar yaxshi ko'p to'lar da. Endi kunjarada ham vitamin ko'p bersa yaxshi. Ko'ryapsizlar. Bir mahal, demak, ertalab bunda yedimmi yoki kech qo'ydim buni? Buni ertalab yedi. Somonni ustiga shunda kuyib beradi. Nech paqirdan berasiz? Buni ekala qoraga 1 ham paqirdan beryapti. Ha, bir 20 litr a? 25 litrda. 25 litr a? Aha. Quyuqligini qarang buni. 25 litr bo'lsa, xo'p. Uni ikkov uni olaga ham shunda berilyapti. Bir 20 litr berilyapti, qolganini sirga beryapti. Kuniga pishirilyapti. Ha, endi kuniga aka. Aka, Alloh rozi bo'lsin. Shuncha bergan ma'lumotlaringizdan. Mana uni qozonda pishirlardi uni. Unda? Ha, 2 kun yerdi buni. Bu atala bochkangizmi? Bu berda bochka. Ha, berda bochka, berda. Berda hozir ishlamayapti ekan. Tugab qoldi. Kecha oxir kecha kuydik kecha. U. Qamayda turamiz aka bu? Ha, bu 1 tonna alik, uni 3 tonna, shuni bitta mashin to'kamiz. Ha. 700 ming so'mga to'kib beradi. Mana ertalab nimani to'kdikda ekan, atalan berdikda, abetda hech narsa berilmayapti. Abetda berilmaydi. Siz kim haqqa qaraman? Kim haqqa qaraylar? Umid aka, endi qarang. Endi kechqurun bo'ldi aka. Nima beramiz kechqurunga? Barda bor deylik, hozir. Kechqurunga barda uni emulsiya paqirda. Emulsiya paqirda. Ikkitadan kuyamiz. 18 litr bo'ladimi? Aha. Ikkitadan kuyib, ustiga uni bug'doydan, bug'doydi unidan. Qancha? Sepelikchi, ko'raylikchi. Mana buni kasa mana. Men hayratdamanda, aka, to'g'ri uchun hayratga qo'yib qo'ydingiz aka. Mana kasa. Bu necha kilo olishini bilmayman, to'g'risi o'lchab ko'rmaganmiz. Nechta beradi shunda? Shunda 2 ta yedi buni. Shunda tashab qo'yaramiz ustiga, mana sepib bermaymiz. Aha. Endi tashlab qo'yamiz. Ha. Endi shunda to'kib qo'yilaveradi, 2 kasadan shu to'kib qo'yilaveradi. Hammasiga, sirga bir kasa berib qo'yamiz. Sirga bir kasa. Bu ham o'ngalib qoldi buni, yaqin bo'lganman buni ham. Jirbitib qoldi. Mutaga qoya qoldi bizdagi ma'lumotlar o'ta aka super aka. Kuchog'oyda haqiqiy liderlardan ekansiz. Maqtash ma'nosi aytmayapman, chunki aka men atalar hamma beryapti. Natija men hozir o'ylan kutgan nimamdan ancha baland. Endi bir tarafdan angus olgani ham yaxshi ekan. To'g'rimi, shunday foydalanadi. Yemayapti, ichmayapti demaysan ekan. Bular sosangiz urib tashlaydi. Endi buni bugun suv kuyib bo'lganiga ichkisi kelmay turibdi mana uni. Kecha barda ichganda, kecha kelganingizda yalab tashlardi. Ha, ha, ha. Buni o'zimizda Jaydari ham yaxshi buni nimadan olib kelganman buni. O'sha Telegram kanaldan ko'rib. Aha. Andijondan olib kelganman buni. Telegram kanaldan. Ha, bir oy bo'ldi shuni olganimga. Bu ham xo'ra, shunda xo'ra ekan. Bu ham o'sha urug'ni moli deb bergan 445 kilo chiqdi shu. Ya, buni ham tortdingizmi? Buni ham tortdim. Qiziqishga uramizmi, kalkulyatorni yurib ko'rasizmi? Mayli, bu menimcha bu ham yaxshi bo'lyapti deyapman. Bu ham o'sishga kelgan molda. Buni aka men kichkina olmas. Boquvchi olsin deyman, chunki yaxshi qo'shibdi-da, siz gapingiz bo'yicha bu yaxshi qo'shyapti. Ha, bu zo'r qo'shibdi bu. Buni endi hozir go'shtini olishga olsa ham obunachilarimiz buni boqish kerak. Tabiiy gibrid. Hisoblangchi aka. Bizning anguslar 445 kiloni 50 foizlik buni, ha? Bo'pti, 50 deylik. 50. 222 kilo. Ko'paytiringchi. Ko'paytiramiz. Ko'rmayapmingmi? Ko'paytiramiz. Aha. 76 ga. Aha. Bu 6 million. 6 million 910. 910. 17 million ekan-da, 100 mingka. 16 million 900'dan endi buni 9 yanvar kuni olib keldim buni. 1 oy bo'ldi. Ha, 1 oy bo'ldi. 13 million 200 ga oldim. 13 million 200 mingga? Ha. Ayrinchi. Qiziqishga endi mayli endi. Beramiz. Va sirlar ochilib ketdi, obunachilarimiz. 13 million 200 ga. Ko'rmayapti. 16 million 910. 3 million 700. 700 da turibdi. 1 oylik foydasi. Ha. Aka, rostdan arashunmi? Paketmi shu? Bu yaxshi qo'shib qo'ydi. Bu zo'r qo'shibdi, yaxshi ham emas, zo'r qo'shibdi. Chunki bu o'zi xo'raligi ham yaxshi mol ekanda bu. Mavosda siz yengilyapsiz aka. Lekin men tortib olmaganman buni. O'zi o'sha anjolnikilar, ha, 13 million qilib turgan joyda men 200 ming qo'shib olib kelganman buni. Ha. Obunachilar bitta xolis gap bo'lyapti, bittaligi nima demoqchiman? Haqiqiy. Taniyman, inson yolg'on gapirmaydi. Haqiqiy novoslar plusda turibdi. Xohlasalaring manzil aniq kelib ko'rishlaring ham mumkin. Men shunchaki qo'ya qoldim akamni hozir hisoblab berishganlariga ham, hamma nimasiga qarashlariga ham qo'ya qoldim. Arzon yemlar boq, shunchalik foyda qilishadi.
Endi aka uchalasini bitta gapirib qo'yinchi, mana hozir mana shu hol turibdi aka. Kilogrammi aniq. Mana buni hozir biz hisoblayapmiz. 55 millionga to'g'ri keldi hozir. Bu 17 ga to'g'ri keldi. Qo'shadigan bo'lsangiz qancha bo'lyapti aka? 55 ga 17 qo'shsak 72 bo'ladimi? Shuna bo'lyaptimi? 72 million bo'lyaptimi? 72 bo'lyapti. Obunachilarimiz kelishib qolsak, sotilar ekan. Sotilar ekan, xudo xolasa. 72 milliondan kami bormi aka? Muta aka? Endi aka men hayratdaman. Aka qo'lim ko'ksimda, to'g'risida. Tortib olganimizda kami bor edi. Ha, tortib olgansiz-da, eng qizi tortib olgansiz. Albatta, obunachilar dokumentlarni gap ketyapti. Yolg'on nima yo'q bu yerda. Yo, bularni men buni ikkalasini sotib yana o'rniga shunaqa yaxshiroq, kattaroq anga sotib boqmoqchi edim. Ha. Qurilish qilaman degansan. Ha, endi qurilish qilib dedim, endi birular g'ishini ham urdirib qo'yadi deyapti. Hammasini fotolar deyapti. Lekin olsang anga solasan endi. Endi olsammi? Anga solaman, to'g'ris. To'g'ris anga solaman. U jaydari ham yaxshi lekin u o'ta zo'r ekan aka bu. Immuniteti o'ta zo'r mol ekan bu. Angus yaxshi ekan. Yaxshi mol ekan bu. Obunachilarimiz tavsiya qilamiz angus boqishda. Akam shunchaki loy qoldirib olishdi. Men ko'p buqa boqsirlar qilganman mahallangizda bilasan aka? Ko'rganman, ko'rganman. Ha, ko'rgansiz-da. Bu mahallada xudoga shukr, xudo bizni rizqimizni sochib qo'ygan tek yuribmiz. Lekin bunaqa natijani sizda ko'ryapman, Umid aka. Bitta zo'r tarafi o'sha aytgandek o't sop qo'yasiz-a? Ha. Chiqib ketaverasiz, qarab turmaysiz. Bo'ldi. To'palang qilmaydi. To'palang ham qilmaydi. Buni bo'shalib ketsa, mana shu molga oshmayapti, mana shu mol-a? Ha. Uning oshmayapti. Agar buni bo'shalib ketsa, inasini ko'rsatadi buni. To'g'ri, joydarida. Ha, kichkina bola ham qarab qo'yaveradi bunga. Ha. Tayga bollar kelib ketsa ham suzmaydi uncha. Men o'zimni taxta to'sindan bildim aka, bular yuvoshligini. Agar yuvosh, yuvosh. Mana shu holatiga cho'q bo'lgan u taxtasi temirda ham kelib qo'yapti bular. Yuvoshligi zo'r ekan lekin. Keyin o't ishlari zo'r ekan, yib bitta qo'ymay urib qo'yar ekan. Ha. Tashagan narsani yuvaradi ekan. Achib qoldi, chirib qoldi demaydi ekan. Angus shunisi yaxshi ekan. Obunachilarimiz ma'lumotlar super. Men yalishtingdan boqqanman, ha? Simental. Ha. Avlikol boqqanmiz yo'q lekin. Ko'proq Avlikol kelasi bitta narsada kelasi. Ha, Avlikol ham men shunaqa ekan. Shunaqa narsada. Keyin ana oqbosh, moqboshidan ham ko'rganman. Grenfordlardan. Ha. Mana shu yaxshi ekan lekin. Zo'r angusmi? Ma'qul kelgan mana shu anga zo'r ekan. Obunachilarimiz shu qiziqtirib olishdi akamiz. Aka, yana qayta aytaman, bu yerda faktda gap hammasi. Endi xolis bo'ldi. Xolis. Hisoblab bunaqasiga ham tashlab ko'raverasiz, bunaqasiga ham tashlab ko'raverasiz. Agar men aytmoqchimanda, angiz oladiganlar bor-da, mana shu videoni ko'rsataman. Aka, mana shunaqa 17 ga olgan, shuncha rasxod bo'lgan, mana shuncha qolyapti. Yo'q, angiz olaversin, qo'rqmay olaversin oladiganlar. Ishi. Foyda qilaveradi ekan. Yaxshi ekan buni foydasi. Obunachilarimiz, videoni qo'yaman. Yaxshilar videoni ko'rib olinglar. Novosta sotiladi. Endi bular go'sht o'rnash kelib qolgan, lekin aka qo'shadi bular hali. Ularmi? Qo'shadi. Ha, qo'shadi bular. Hali. Endi kunjara bermaganman deyapsiz-ku, bir maqsad maygacha boqish edi bularni, aytdim-ku. Ha. Maygacha boqib yana ham katta qilib yuborish edi. Endi mayli, shetigacha kelibdi endi. Rizq nasib shetigacha. Rizq nasib shetigacha ekani. Bo'lmasa, obunachilarning telefon raqamlarini qo'yib qo'yaman. Kommentdan birinchi masiga qatoriga bemalol o'tib telefon qilishlar mumkin. Umid aka, nomerni aytib qo'yingchi. Nomerimiz 90lik. Ha. 854. 9902. Ishlayveradi. Ishlaydigan nomer shu. Obunachilarimiz, kommentlarni birinchi qatorga qo'yib qo'yaman. Bemalol o'tib telefon qilishlar mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Hamma narsalarga Alloh fayz va baraka berursin. Hammamizga shunaqa angus novoslarni, gepit novoslarni boqish nasib qilsin. Kamida akamizga qilib foyda qilaylik. Men 1.5 million deyishganda yo'q qilib turdim. 1.5 million ham ko'p ekan hozir hisoblasak. Yashang. Umid aka, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin aka.